Bir kun albat bizda ham bo'lar o'sha shirin tashvishlar. Chaqaloqning ovozi kelar, bech yoqaman kelmasdan qishlar. Uyda yursa jajji odamcha, xoh oq bo'lsin, xoh bo'lsin qora, hamma yog'i mitti qadamcha, qani onam desa bir bora. Nega buncha kuttirding bolam, yo bardoshim sinayapsanmi? Robbim meni kutyapti onam, deya menga kelayapsanmi? Onalikning hissini tuydir. Kelgin seni bag'rimga bosay, sochginangning bir tolasiga jonim bolam o'zimni osay. Kuttirmagin, kuttirmagin onangni buncha, uxlolmayman to tong otguncha. Bu bahorgi o'tdi mayliga, yonimda bo'l bahor qaytguncha. Havas qildim alla aytgan ayollarga, beshigida